Do'stlar, mana sotilgan mollardan boshlaymiz. G'unajinlarni 5 million so'mga baraka topdi. Mana 4 oylik sut buzoq 5 millionga olindi. Sotilgan mollardan boshladik va sotiladiganlarni videolar davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'sh, yana bitta kelyapti. Qanchaga olindi aka? 69ga. 69ga. Mana 9cha. Zarmi? Rossiyalarga salom. Hey! Chanta qilonjimi? Qay video mekni? Yaxshimisiz? Abeddan bor. Yaxshimisiz? Kakrasoz burdagi. Qir aka? 7dan. Ularchi? 8dan. Kichik g'unajinlardan davom ettiramiz. Qancha bo'ldi bular? 5 million. Bunisi 5 million, narigisi? 5 millionga 6 million savdolari bo'lib turibdi. Assalomu alaykum, bolalar. Sog'lig'ingiz yaxshimi? 3 million 400 dan savdosi mana bu bo'libdi. 3 million 400. Xuddi ko'nta bo'lganda. Rossiyadan 26 so'rashgan ekan. Hozir akamiz 23 so'rayapti. 29mi? Narigisini esa sarini 26 so'rayapti. Alalar 26 bo'layapti deydi bozorga. Mana unsimiz 26. Mana sari sari bo 26. Buzovcha olaman deganlarga. G'unajinlarni endi sekin-sekin mana bu yoqdan sotib boramiz. Tug'magan tanamiz 6.5 savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 1.15 sm bor. Ko'rishingiz mumkin. Aka, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Bu qancha bo'ldi? 6300 boqilgan semizroq 1.10 sm g'unajini ko'rishingiz mumkin. Ikkalasi ham 1 yoshi 3 oylik, ikkalasi 11 million 600 bo'lib qopti savdolari. Ikkalasi bir joyda mana. Shu mol bo'g'imizni mol. Charchamang bobo. Eli xalq ko'rdi. Umid Rashidovning ko'rpasiga laykni bosib yurasiz. Hammasini tashayveradi. Sizga omad. Sizlar ham faoliyatingizga omad. Rahmat, rahmat. Yildik xizmatidan omad. Sizni ham savdoingizga baraka bersin. Bosing. Kuchoqchilar insonlar ko'paysin. Siz ham Telegram guruhimizda bo'lmasangiz, o'tib obuna olib qo'yishingiz mumkin do'stlar. Qancha qoldi, birat? Hozir sigirlarni bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Savdosi qancha bo'ldi, bobo? 4 million. Nechi tuqqan? Nechi tuqqan? Surog'i bitgan. Bo'ldi, semirtirib so'yish kerak. Bitta semiz g'unajinimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, qancha qoldi ikkalasi? Savdosiz. Assalomu alaykum. 11 million 900 ming so'm. Ikkalasi bir joyda 1.10 sm, 1.12 sm'dan bo'ylari akamizni ko'rsatib o'tib ketamiz mana mollari bilan. Boqilgan, olib borib yana boqsangiz bo'ladi. Savdosi bo'layotgan molni ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Alchar aka, yo'q odamlar bozordaku. 8 million 300 olamiz, 71 qoramiz. Savdolari bo'lib turibdi. G'unajin qochmagan. Mana. Qoramiz va olamiz. Bo'ylari 1.20 ga yaqin. 1.20 chiqmasam 1.20 ga yaqin bor. Mana sarimiz ham chiroyli ekan. Bobo, bu qancha bo'ldi? 5 million so'm. 1 metr 5 sm. Bu qancha bo'ldi aka? 52. Ya'ni 5 million 200. Laklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna olib qo'ysangiz, xuddi mana shunday videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib boraverasizlar. Endi bu siz uchun hech qanday ahamiyatga ega bo'lmasligi mumkin, lekin biz uchun bu juda katta ahamiyatga ega. Aka, tana qancha bo'lib qoldi savdosi? Savdosi 6.5. 6.5 berilmadi. 6.5. 1.15 dan balam qunadi. Kal ekan temir. Qancha qoldi bu? 6 million 1.15 dan bor. 1.13 bo'ylari akamizning moli ekan. 6.5
bo'ldi deb aytishyapti. Boqilgan semizroq, yana boqsa bo'ladi. Bobo qancha qoldi? 3.5. 3.5? 3.600 ga baraka qilamizmi? Ho'p. Bo'ldi, hozir boramiz. Bo'ldi mana. Bolalarni Assalomu alaykum. Qani bilyapti, zo'rmi? Mana. Tinchmi ishlar zo'rmi? Qancha bo'lib qoldi bu? 8.5 savdosimi aytilyaptimi? Savdoschi. 71, 72 savdolari bo'lib turgan ekan. 1.15 sm unajin kam sotyapti, 8.5 kam. Ваши чётки. Тишёрмаганмы? Бозор. Агар бозорда сотилмаса, Telegram группамызга чыгады бу. 6 миллион 700 унажинимизда савдосы көп қопты. Лекин пародасы яхшы экен. Мана бу сигирimiz қанча болды ака? Ха. Сигир қанча болды? 8.5 million savdosi bo'lib qoldi. Qochmagan sigir. 7 million 800 ga baraka bo'libdi suyishga. Badani ham yaxshi, o'rtacha. Bu qancha bo'lib qoldi? 9 million 300, 9 million 400. Buchi? 6 million 800, 6 million 700 shunaqa bo'lyapti. Bu bo'ylari 1.15 sm bor. Boqilgan bo'ladi. Qancha? 11 millionga. Barakasini bersin. Aka, qiz qancha olindi? Eshitmadi. Voh, akaning oyog'ini bosdi, shatak uzildi. Aka, qancha oldingiz? 12.5. Mana. Mana shu yerdan turib sotilgan mollar yo'qsa bo'lar ekan. Qanchaga olindi shipak uzadigan? 7 million 900. Aka, qiz. Zora. Ha, aka, qanchaga olindi? Hech bo'lmadi aka. 10.5. 10.5. Mana bu ham zo'r ekan, ha? Zo'r ekan. Saremiz. U chiqaversin. Aka, qanchaga olindi? Ketib qoldi. O, bura, qanchaga olindi? 11.5. Zo'r. Sotilgan mollar olsa bo'lar ekan mana shu yerda. 71 unaji. Sotildi mana shu yerdan. Videolarni qilamiz, sotilgan mollarni. Hozir nariyoqdan ham qo'ylar chiqyapti. Asosan bu yerdan ho'kiz va unajinlar chiqadi. Xudo xolasa sotilgan mollarning narxini chiqarib boraveramiz.